Alo. Assalomu alaykum Nazira onajon. Ha, assalomu alaykum, assalom. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Ha, rahmat. Mehrli va Zulfiya, Baxtli ayol kanali admini bo'laman. Siz kabi mehribon onajonlarni shukrona kunlarda telefon qilib, yaqinlarining xatlarini o'qib beraman. Ha, rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Bezovta qilmadimmi? Yo'q, o'tiramiz mana. Onajon, o'tiramiz, Xudoga shukr. bugun sizning shukrona kuningiz ekanligini men qanday bilib qoldim? Bir topingchi. Qizlarimiz, o'g'illarimizmi? Mehribon kelinimmi? Albatta, mehribongina keliningiz. Ha, rahmat. Farzandlari bilan ham xuddi shunday izzat qilishsin. Sizga ham rahmat. Ochiq chehra bilan kutib olganingiz uchun, gaplashganingiz uchun kattakon rahmat. Ha, rahmat, salomat bo'ling. Allohim yaqinlaringiz yaxshigina yetkalatib, shundoq mehribongina bo'lib bersin. Ilohim. Sizga keliningizning, o'g'lingizning xatini o'qib bermoqchiman. Aha, mayli, rahmat. Assalomu alaykum. Aziz qaynonam emas, onajonim. Mehribonim, dunyodagi eng zo'r insonim. O'z onamdek mehribonim, yaxshimni oshirib, yomonimni yashirgan farishtam, uyimiz qirolichasi. Onajon, sizni juda ham yaxshi ko'raman. Shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Chiroyli tarbiyalaganingiz uchun, chiroyli nasihatlaringiz uchun Allohim sizdan rozi bo'lsin. Mehribonim oyijonim, sizni chin dildan tabriklayman. Alloh taolo umringizni uzoq, dilingizni xotirjam va yuzingizni nurli aylasin. Siz oilamizning ustuni. Duolaringiz, baxtimiz, mehringiz ko'nglimizning shodligi. Sizga sog'lik, tinchlik, qalbingizga doimo sakinat tilayman. Har kuningiz fayz va barakaga to'la bo'lsin. Har bir qadamingiz omad va mehr yoritib tursin. Bizni doimo duo bilan qo'llab, quvvatlab kelayotganingiz uchun minnatdorman onajon. Alloh taolo sizni har balodan asrasin. Umringizni nurli, xotirjam qilsin. Sizni doimo yaxshi ko'rib, hurmat qilamiz. Baxtimizga omon bo'ling. Sizni yaxshi ko'ruvchi o'g'lingiz, keliningiz, qizlaringiz Dilshoda, Malika, Anisbek barchasi nomidan tabriklaymiz. Rahmat. Bularga ham Ilohim uzoq umr, salomatlik tilayman. Sog' bo'lsin, boshimga omon bo'lsin. Mani baxtlarim shular hammalari. Ular farzandlari xuddi shunday izzat ikrom qilishsin. Rahmat sizga ham. Ilohim. Chiroyli qilib yetkazganingiz uchun. Sizga ham rahmat. Abdulazizjon o'g'lingizga kattakon rahmat, keliningiz Hurliqoga kattakon rahmat. Mana shunday insonlar borki, doimo hayot gullab yashnaydi. Mehr oqibatni biladigan, insonlarga mehr vafo qila oladigan insonlar borki, hayotimiz yanada go'zal. Ha, rahmat. Sizga ham kattakon rahmat, xizmatlaringizga rozi bo'ling. Ovozingizni yozib olyapman farzandlaringiz uchun. Alloh to'yga mehmonlikka chaqirsin, o'zlariga nasib qilsin Ilohim. Hammalarini. Ilohim. Sizga she'r ham o'qib beraman onajon. Keliningiz nomidan. Allohdan so'raydi joni ming halak, duoda bo'ladi, qiladi tilak. Chiroyli go'zalda mana shu malak, farishtam, mehribon mening qaynonam. Ko'kdagi quyoshim, porlagan nurim, ajinlar yarashgan sochi oq xurim. Siz mening borlig'im, ochilgan gulim. Farishtam, mehribon jannatim onam. Jannatim kaliti, sakinatimsiz. Yolg'onchi dunyoda beminnatimsiz. Farishtam o'zingiz, g'ururim o'zingiz. Farishtam, mehribon jannatim onam. Yaxshimi, yomonmi, shukrni qilgan, nohaqlik o'ylamay haqiqat bilgan, ro'zg'or tashvishlarin boshiga ilgan. Farishtam, mehribon mening onajonim. Muruvvat aylayin, qilayin ta'zim, doim xizmatida bo'layin o'zim. Nazira onajonim bordir, yorug'dir yuzim. Farishtam, mehribon jannatim onam deya ismingizni o'zim qo'shdim. Sizni xursand qilmoqchiman. Doimo sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Rahmat. Sizlar ham Alloh rozi bo'lsin. Siz ham doimo hajlarga borib yuring, umr yo'ldoshingiz bilan qo'sha qarib yuring. Rahmat. Sizdan ham Alloh rozi bo'lsin.
sizdan salomatgina bo'ling. Nima niyatlaringiz bo'lsa amalga oshing ilohim. Suratlaringizni ko'rib turibman, baxtdan porlab, gullarni quchoqlab, chiroyli xonalarda koroleva bo'lib turibsiz onajon. Havas qildim, iloyim biz ham sizdek bo'laylik, bolalarni katta qilaylik. Rahmat, katta rahmat. Mening hali kichkina bolalarim bor. Ular hali katta bo'lib, siznikidek bo'lib, shunaqa xatlar yozsa, boshim ko'kka yetadi mening. Xursand bo'laman. Juda ham havas qildim. Ko'zlar tegmasin. Meni xursand qilsin, Alloh sizga ham xursand qilsin. Sog' bo'ling. Ilohim, sizday nurli insonlar bilan Alloh tanishtirgani uchun shukr aytaman. O'zlaringiz ehtiyot qilingizlar. Aziz boshlaringiz doimo omon bo'lsin. Qayerga borsalaringiz yo'llaringiz ravon bo'lsin. Ko'zlaringiz bir-birlaringizni yaxshi kunlaringizni ko'rib yursin. Mayli, katta rahmat aytasiz ham. Mayli, onajon, katta rahmat. Xo'p, mayli. Duolaringizda yo'qlab qo'ying bizlarni ham, Hurliqoga, kuyoviga katta rahmat. Mayli, rahmat. Mayli. Quyosh qadar mehrining nuri dunyolarda umrim mazmuni gullar soching shirin iforlar bugun onam tug'ilgan kuni qaldirg'ochday boshimdagi riyon baxtim ko'rib baxtlidir har on aziz jonim bo'lsinlar omon bugun onam tug'ilgan kuni ona jonim gul rayhonim mehribonim tug'ilgan kuni ona jonim mehribonim tug'ilgan kuni sabab yasharman quna o'sib ulg'aydim bag'rida yayrab kulgisi bayram baxtimga hamdam yuz yoshlar bilan yuzlashsin onam yuz yoshlar bilan yuzlashsin onam qaldirg'ochday boshimdagi riyon baxtim ko'rib baxtlidir har on aziz jonim bo'lsinlar omon bugun onam tug'ilgan kuni ona jonim gul rayhonim mehribonim tug'ilgan kuni ona jonim mehribonim tug'ilgan kuni beg'uborim tug'ilgan